Eldor Shomurodov Sardor Azmun bilan qaysi pozitsiyada o'ynashini aytdi. Nasafdan ajoyib transferlar: tojikistonlik futbolchi va Islom Kenjaboyev Nasaf klubida. Endi O'zbekistonda Superliga o'yin vaqtlari 100 daqiqadan kam bo'lmaydi. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Endi shu va Superliga xabarlari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Surxon jamoasi yangi yer klubi bilan durang o'ynadi. Toshkentning Bunyodkor klubi Rossiyaning Krasnodar klubiga 1-0 hisobida mag'lubiyatga uchradi. Ajoyib xabar: Jaloliddin Masharipov va Ronaldo terma jamoa hamda Paxtakor klubiga ajoyib sovg'a qilishmoqda. Ajoyib yangilik: yangi mavsumda Superligada o'yinlar vaqti kamida 100 daqiqa davom etadi. Kecha O'zbekiston futbol xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda so'zga chiqqan Ravshan Ermatov FIFA tajribasi O'zbekistonda qo'llanilishi borasida fikr bildirdi. Qatarda o'tgan mundial chog'i sof o'yin vaqtini inobatga olib, hakamlar tomonidan odatdagidan ko'proq vaqt qo'shib berilgan edi. Aynan shu holat bizni futbolda ham sodir bo'lishi kutilmoqda. Darhaqiqat bizda toza o'yin vaqti juda oz. Sizningcha bu yangilik futbolimiz uchun naf keltiradimi? Nasafdan ajoyib transferlar: Islom Kenjaboyev Nasaf yig'inida. Muhammadjon Rahimov Nasaf futbolchisiga aylandi. Tojikiston milliy terma jamoasi a'zosi 24 yoshli hujumchi Muhammadjon Rahimov qarshiliklar a'zosiga aylandi. Muhammadjon jamoamiz bilan 1 yillik shartnoma imzo chekdi. Muhammadjon Rahimov faoliyati davomida Tojikistonning Hosilot, Istiqlol, Qozog'istonning Ordabazi jamoalarida to'p surgan. Muhammadjon 2023 yilgi futbol mavsumida ajdarlar bilan barcha musobaqalarda munosib ishtirok etib, ko'plab sovrinlarni qo'lga kiritishni tilab qolamiz. Nasaf oilasiga xush kelibsan, Muhammadjon. Nikola Skira xabariga ko'ra, Roma Eldor Shomurodovni to'liq sotmoqchi, unga ko'plab klublar qiziqish bildirmoqda. Torino, Cremonese, Spezia, Lil, Bayer, Leverkusen va Real Valladolid Roma hujumchi uchun 14 million atrofida so'ramoqda. Roma jamoasi Eldor Shomurodovni Bayer klubiga sotmoqchi, hattoki qaysi pozitsiyada o'ynashi ham ma'lum. Eldor Shomurodov Bayerda Sardor Azmun bilan bitta pozitsiyada o'ynashi kutilmoqda. Sizningcha Eldor Shomurodov Bayerga o'tgani yaxshimi? Fikrlaringizni kommentariyaga yozishni unutmang. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Ko'rishguncha.